Assalomu alaykum, jigarlar, barchaga xayrli kech, do'stlar. Sizlar bilan men, Sayxan yigiti. Jigarlar, zo'rmisizlar, charchamayapsizlar? Mana shu Telegram история ni ko'rib turgan aka-ukalar, opa singillar, sizlardan iltimos, mana shu стрелка bor, стрелка ga maksimal bosib turamiz. Do'stlar, поддержка uchun barchaga rahmat. Sabr uchun ham hammangizga rahmat. Do'stlar, ertaga finalimiz, jigarlar, срочно oxirgi biletlar qoldi. Hozir mana shu Telegram kanalga o'tingizda, mana shu Telegram kanal ссылка miz. Biletlar ro'yxati chiqdi, bittadan tanlab olingizlar. Jigarlar, ertaga kechqurun finalimiz, xudo xohlasa. Поддержка ni bosamiz, do'stlar. O'yinimizga bilasizlar, 3 ta Kia K5, 2 ta Toyota Camry qo'yilgan. Jigarlar, keyingi o'yinimizga mana shu семерка главный призga bo'ladi, yana 3 ta пятерка bo'ladi, xudo xohlasa. Keyingi o'yinga BHlarni bosamiz. Xo'p, do'stlar, ekranda Sberbank, WhatsApp oxiri 6107 ga bog'langan. Gazini bosasizlar, hammaga omad yor bo'lsin. Jigarlar, sabrda bo'lamiz. Ertaga kechqurunga final, xudo xohlasa. Do'stlar, hammalaringizga omadlaringizni bersin, charchamangizlar. Jigarlar, mana shunday красавчик lar hammamizga nasib qilsin, do'stlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.